ovsinlarim, hammasini yaxshi ko'raman, hammasi ham yaxshi. Ayni damda qay biridan ko'proq kutyapsiz? Bilmasam. Keling, ko'p qiynamasdan o'zim aytib o'tsam maylimi? Ha, mayli. Bu sizni dunyolarcha yaxshi ko'ruvchi, sizga mehribon bo'lgan, ko'zingizni oqu qorasi, suyangan tog'ingiz, o'g'lingiz Nodirbek aka nomidan qabul qilar ekansiz. Ha, rahmat endi. O'g'lingiz sizni juda ham, juda ham yaxshi ko'rishlarini va o'g'lingizdan rozi bo'lishingizni bizdan takror-takror so'rab yubordilar. Ha, rahmat. Umri uzun bo'lsin, rizqi butun bo'lsin. Baxtli bo'lsin, hayotda omadli bo'lsin. Ilohim, ilohim aytganingiz kelsin. Ushbu tabriklarga turmush o'rtog'ingiz Rahimjon aka, farzandlaringiz Sohibaxon opa, kelin qizingiz Mahliyoxon opa, nabirajonlaringiz Jahongir, Munisaxon, Bobur, Shirinlar ham qo'shilishar ekan. Ha, rahmat, hammasi sog' omon bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarni ko'rib yuraylik shular. Ilohim, ilohim aytganingiz kelsin. Ijozat berib o'tsangiz, o'g'lingizni siz uchun yo'llagan chiroyli tabrik xatlarini e'tiboringizga havola etsam maylimi? Mayli. Minnatdormiz, marhamat tinglang. Assalomu alaykum, beminnat mehribonim. Allohimni bergan in'omi, suyanchig'im, onajonim, mening farishtam, gul yuzligim. Tug'ilgan kuningiz takror bahoringiz muborak bo'lsin. Bizni deb dunyoga keltirgan, bizni deb ko'rgan azoblaringiz, qancha qiyinchilik, og'riqlarga bergan bardoshlaringiz, sabringiz uchun sizni jannatlar bilan mukofotlasin. Bizni deb ko'rgan azoblaringiz, ulg'ayishimiz yo'lida chekkan mashaqqatlaringiz evaziga Allohim Firdavs rayon jannatlari bilan siylasin. Payg'ambarimizni muborak qo'llaridan havzu kavsar suvlarini to'yib-to'yib ichmoqlik ilohim nasib etsin. Onajonim, sizni yuzingizdagi chin tabassumni ko'rishni istayman. Inshaalloh, inshaalloh biz farzandlaringiz jannatlarda boshingizga toj kiydirmoq nasib etsin. Onajonim, baxtimizga taningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Ona, tashvishlardan orting yelkamga, gardingiz endi g'amdan qutulsin. Bugun aylaning siz meni erkamga, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ona, poyingizda yotadi jannat, bosgan izlaringiz meniki bo'lsin. Siz eng mehri daryo, eng oliy himmat, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ona, egilmasin aziz boshingiz, rohatimiz ko'rib ko'nglingiz to'lsin. Men uchun ulkan baxt sizni boringiz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ona, o'lgunimcha qilay ehtirom, mingta jonim bo'lsa sizniki bo'lsin. Sizni xafa qilgan kun menga harom, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ona, dil quvonar har so'zingizdan, siz bilan uyimiz nurlarga to'lsin. Ona, qabul qiling farzandligingizdan, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, deya yakunlagan chiroyli tabrik xatlarini o'g'lingiz. Rahmat. Ularning hammasi sog' omon bo'lsin, yaqinlarim hammasi sog' omon bo'lsin. Nurjonim insofli, diyonatli, mehr oqibatli bo'lsin. Nasib etsa hojlarga borsin, hoj vositalar bo'lsin. Eng yaxshi mashinalarda olib minish, eng yaxshi sadoqatli oilalarda xudo bo'lish nasib qilsin. Ilohim, ilohim aytganingiz kelsin. Tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Nafaqat ushbu yaqinlaringiz, o'g'lingiz, oila a'zolaringiz, qolaversa dilnomalarim xodimlari hamda kamina boshlovchi mushtarixon ushbu tavallud ayyomi bilan samimiy muborakbod etgan holda tug'ilgan kunlaringizni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizga tilakdoshmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat aynalay, sizlar ham sog' omon bo'lingizlar, oilalaringiz bilan hammalaringiz baxtli bo'lingizlar, qo'sha qaringizlar. Endi xizmatidan charchamangizlar, hammani yaxshi kunida xizmatda bo'lingizlar. Tashakkur, samimiy so'zlaringiz uchun tashakkur. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat aynalay, rahmat, baraka toping.